ushbu sistemada, sistemaning yechimida mning qanday qiymatida y musbat bo'ladi. Sistemadan dastlab mning y ni topamiz. Buning uchun birinchi tenglikni har ikkala tomonini 2 ga qaytaramiz. Bu holda bu yerda 2x 2y 2m va birni o'rnida 2 hosil bo'ladi. Endi birinchi tenglikdan ikkinchi tenglikni ayiramiz. Bu holda iki x minus iki x bir-birini yo'qotadi. Minus iki y plus y minus y. O'ng tomonda esa iki m, shu m, uch m minus iki minus uch minus besh ifoda hosil bo'ladi. Minus birga ko'paytirsak y teng 3 5 minus 3 m. İfadanı hasıl qılamız. Şunday qılıb fenomenlər sistemasını sistemasından y-ni tapdıq. Yəni m-nin qanday qiymətlərində y müsbət olardı. Yəni 5 minus 3 m nodan katta olardı. Tensliyini yaşamız. Bunun üçün 5-ni 10 tamam yuqizamız. Minus 3 ga bo'lamiz. Tengsizlik teskarisiga o'zgaradi. Shunday qilib javob m kichik 5 tasin 3 dan. Ushbu tengsizlikni yechamiz. Buning uchun tengsizlikni har ikkala tomonini 2 ga ko'paytiramiz. Bu da bir de 2 minus 17 minus 3x katta 3x tensilini hosil qilamiz. Qavslarni ochamiz. Uch xlar bir-birini yo'qotadi. Natijada minus 15 katta 0 tensilini hosil qilamiz. Bu tensilini noto'g'ri. Shunday qilib biz noto'g'ri tengsizlikka keldik. Xlar yo'qolib ketdi. Bu degani berilgan tengsizlik yechimga ega emas. Ya'ni yechimlar to'plami bo'sh to'plam. Ushbu tengsizlikning eng katta butun yechimini topamiz. Dastlab mahrajlarning mahrajlarga umumiy mahraj 6 bo'ladi. Shu sababli mahrajlardan qutulish maqsadida tengsizlikni har ikkala tomonini 6 ga ko'paytiramiz. Bu holda 2x minus 7 bu yerga 2 ko'paytiriladi. 14x minus 4 bu 6 kichik 18 3 minus 3 plus 3x tengsizlikni hosil qilamiz. Soddalashtiramiz. 2x 14x 16x minus 11 kichik 3x plus 15 x qatlashgan xatlarini bir tomonga o'tkazamiz. Chap tomonga, sollarni o'ng tomonga. 16 minus 3 13x kichik 15 plus 11 26 13 ga bo'lamiz. X kichik 2. Demak, yechim minus 8 dan 2 gacha 2 yechimga kirmaydi. Shu sababli 2 ni chiqarib yuboramiz yechimdan. Eng katta butun son bu holda 1 bo'ladi. Javob